Kara kara kara. Yana bir kaos dedi. Aç kulağını, kulağını aç. Ustam, bunca kıyım kuladı. Ot et nima İngiliz tilini o'rganyapsan? Subscribe deb yozilgan. Because qiyin bo'lsa o'rganmi? Eshitmayapsizmi? Eshitmayapsiz. Because devamı. Because. Oh my god. Ko'rib chiqdim hamma videolaringiz. Because of you. Yana bir marta. Yana bir marta. Oh my god. Right. Bo'lmaydi. Boshqatdan like ham esingdan chiqmasin. Press the button, subscribe. Boss. Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsiz. My name is Gavhar Shobegim and here I teach foreign languages. If you want to learn any foreign languages, then subscribe to my channel and also don't forget about the bell. Chunki qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, har gal yangi video yuklaganimda birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Azizlar, bilasiz, ushbu o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili noldan video darsliklarimni aynan talaffuzdan, talaffuz qoidalaridan, ingliz tilidagi tovushlar, harflar hammasidan boshlagan edik. Ko'pchiligingiz mana ko'rib kelyapsiz va tabriklayman, siz 32-chi videoga ham yetib kelibsiz. Bu juda ham yaxshi xabar, chunki 3ta dona videoyimiz qoldi. Undan keyin siz ingliz tilini noldan, ya'ni boshini biladigan emas, balki anchagina o'rganib olgan talabaga aylanasiz. Lekin shunga qaramasdan ko'pchilik hali ham xatolar qilyapti azizlar. Ya'ni so'zlarni hali ham xato talaffuz qilyapsiz. Eshitmayapsiz, mashq qilmayapsiz va bugun aynan mana shunday noto'g'ri talaffuz qilinayotgan so'zlarni men sizlarga ko'rsatib beraman va umid qilamanki, boshqa bunday xatoga yo'l qo'ymaysiz. Qoidalarni esdan chiqarmasdan ko'proq mashq qilib, so'zlarni to'g'ri va chiroyli talaffuz qilasiz. Oldin ham ta'kidlaganimdek, so'zlarni to'g'ri talaffuz qilish bu juda ham muhim. Chunki bir tovushni deb siz g'alati, kulgili, noqulay holatga tushib qolishingiz mumkin azizlar. Chunki ingliz tilida bir-biriga o'xshab ketadigan biroz tovush bilan farqlanib, umuman boshqa ma'nolarni anglatadigan so'zlar juda ham ko'p. Keling, ular bilan tanishaylik. Yaxshilab ularni o'zlashtirib, boshqa bunday noqulay holatlarga siz ham tushib qolmang azizlar. Eng ko'p xato qilinadigan so'zlardan birinchisi bu mana bu so'z. Ha, aynan mana shu so'zni. Qani, o'zingiz aytib ko'ringchi. Yo'qda. Science emas. Ko'pchiligingiz aynan mana shu xatoni qilasiz azizlar. Bu so'z science emas. Bu so'z since. Mana bunisi esa Since. Tarjimalari ham umuman boshqacha. Keyingi so'z esa juda ham kulgili, ya'ni ko'pchilik ko'p xato qiladi bu so'zda ham. Qani o'qib ko'ringchi. Siz ham aynan shu xatoni qildingiz.
Bu söz, siz telaffuz qilgan söz, bu mana bu narsa. Aha, aynen mana şu narsa. Yani beer. Beer. Bunisi esa bear. Bear. Farqi bor, ha? Buni boshqa beer deb aytmang. Keyingi so'zimiz esa qanday talaffuz qildingiz? Pes. No, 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 no. Bu so'zni biz peace. Peace deb talaffuz qilamiz azizlar. Mana bunisi esa aynan siz talaffuz qilgan so'z va uni ishlatmagan ma'qul. Ya'ni kerakli joyda ishlatasiz, ammo mana bu so'zni ishlatmoqchi bo'lgan holatlarda, ya'ni ishlatishingiz kerak bo'lgan gaplarda buni talaffuzini ishlatib o'zingizni noqulay va kulgili, xijolatli holatga qo'yib qo'ymang azizlar. Peace, piss. E'tibor qiling. Keyingi so'z ham juda odamni xijolat qiladigan so'zlardan va ko'pincha o'quvchilar I need a sheet of paper deb aytishadi va odam juda ham xijolat bo'ladi to'g'risi. O'quvchilarim ko'pincha kulgili holatga tushib qolishadi azizlar. Ya'ni qog'oz kerak. Bir bo'lak qog'oz kerak deb aytmoqchi bo'lsa, I need a sheet of paper deb aytishadi. Azizlar, buni biz sheet deb talaffuz qilamiz. I need a sheet of paper. Sheet. Shit. Yaxshi so'z emas. Ya'ni odobli so'z emas. Keyingi so'zni aytishga uyalyapman, to'g'risini aytsam. Odobli so'z emas, juda ham yaxshi so'z emas. Misol uchun o'quvchilar mana bunday deyishadi. Last weekend we went to the beach. Xuddi shunday aytishadi. Last weekend we went to the beach. Ko'pchilik bolalar hozir kulishyapti. Lekin sizlar albatta bunday deganda odam juda ham xijolat bo'ladi. Shuning uchun mana shu so'zni to'g'ri talaffuz qilamiz. Last weekend we went to the beach. B-E. Okay? Beach. Yaxshi so'z emas. Judayam yaxshi so'z emas. Lug'atdan tekshirib olarsiz. Keyingi juftlikka e'tibor qiling. Qanday talaffuz qilgan bo'lardingiz? Receipt. Receipt. Bunisi necha? Recipe. Tushunarli, ha? Ta, demak, mana shu yerda sizlarga vazifa bor. Demak, mana bu so'zni tarjimasini tekshiramiz. Va izohlarda mana shu ikkita so'z ishtirokida gap tuzib, izohlarda yozib qoldiramiz. Va eng oxirgisi ikkita so'z emas, balki 3ta so'z. E'tibor qiling. Siz bu so'zlarni qanday talaffuz qilgan bo'lar edingiz? Sweet, shirin-gina. Sweet. Okay. I really hope that the video was useful, dears. Thank you very much for watching it up to the end.
and take care until our next lesson.